Sholichilik ilmiy tadqiqot instituti Xorazm viloyat filiali tomonidan keyingi yillarda serhosil sholinalarni yaratish borasida amaliy ishlar qilinmoqda. Ilmiy tadqiqot institutining tajriba uchastkasida o'tkazilgan seminarda sholichilik sohasida faoliyat yuritayotgan professor va olimlar, fermer va agronomlar ishtirok etdi. Sholichilik ilmiy tadqiqot institutini Xorazm filialida sholichilik bo'yicha ilmiy amaliy seminar o'tkazyapmiz. Bundan maqsad şu respublikamizga sholichilik bo'yicha yangi texnologiyalarni joriy qilish, yangi navlarni sholayotgan fermerlarga tadbir qilish maqsadida shu tadbir o'tkaziladi. Hozirgi paytda mana shu filialimizda 90 ga yaqin navlarni ekologik sinovlarni o'tkazib, aksariyat navlar o'zini xo'jalik qimmatli belgilari hosildorligi bo'yicha o'zini ko'rsatdi, ularni sinab yilni yakuni bilan davlat nav sinoviga topshirishni rejalashtirganmiz. Bundan tashqari 2021 yildan boshlab filialimizda seleksiya ishlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi paytda 35 ta kombinatsiyada 20 mingdan ortiqroq gulni chatishtirdik. O'tgan yilgi natijalarimiz hammasi ijobiy bo'lgan. Ularda ham F1 liniyalarimizni hozir ekib, mana shu sharoitda ko'paytiryapmiz. Xorazm viloyati tuproq iqlim sharoitlarida yaratilgan navlar bu respublikani xohlagan iqlim sharoitida ekib o'zini ijobiy xususiyatlarini ko'rsata oladi. Sababi bu yerda o'sha stress omillariga chidamli bo'lgan navlar yaratiladi. Bundan tashqari bu yerda mana shu 2021 yildan boshlab urug'chilik ishlarini ham o'rganganmiz. Hozir 2000 ga yaqin oilalarni ekib, dastlabki birinchi yilgi ko'paytirish ko'chatzorini tashkil qilingan. Bundan maqsad shu viloyatda respublikamizga eng sifatli urug'liklarni yetishtirish berish maqsadi qilingan. Sholichilik ilmiy tadqiqot institutining Xorazm viloyat bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan tajriba maydonlaridan saydan mana shu yerda 66 xil turdagi turli millatlardan keltirilgan, ya'ni xorijiy sholichilik urug'lari ekilgan. Mana sinov tariqasida ko'rishimiz mumkin. Endi bugungi mana shu seminar aynan mana shu xorijiy navlarni o'zimizda yetishtirishni yo'lga qo'yish borasida vaqtda mutaxassislardan bilib olamiz. Bugungi kunda prezidentimiz topshirig'iga asosan mana Xorazm viloyati tuproq iqlim sharoitidagi yuqori hosilli xorijiy navlarni sinash va ularni urug'larini ko'paytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shunga asosan innovatsion rivojlanish vazirligidan moliyalar loyihalar moliyalashtirildi va uni natijalarini ko'rish uchun mana 2022 yilda shu siz aytib o'tgandek 66 navlar ekilib sinovdan o'tkazish boshlandi. Ekilganda har biri uslubiga asosan tajriba seleksiyasi nav sinovi uslubiga asosan har birini 1,5 metr enida, uzunligi 6 metrdan 10 metrgacha bo'lgan uzunlikda ekilgan. Bu yerda 66 ta navdi. Qaysi birini erta pishirib bo'lishligi bilish uchun birinchisi, undan keyin eng yuqori hosildorligi qaysiligi uchun ekib o'stirilgan navlar mana 30-yilda unib chiqdi. Undan keyin mana buncha bunda tuplandi, bu vaqtda nay chiqardi, bu vaqtda sut pishishga kirdi, bu vaqtda mum pishishga kirdi. Demak, doim bular nazoratda turadi. Har bir mana barga buncha uzunlikda seleksioner olimlarimiz, mana bu yerda aspirantlarimiz bor, doktorantlarimiz, bular ishtirokida, hammamiz loyiha a'zolari ishtirokida har bir kuzatuvlar olib borilmoqda. Hozirda ikkita juda tez pishgan navlarimiz aniqlandi. Mana 60 kunda yoq gullab 75-80 kunda pishadigan natijalarga erishadigan navlarimiz aniqlandi. Endi buni o'zbeklarga palovimizga mos keladimi? Texnologik sifatlarini o'rganamiz. Texnologik sifatlarini o'rganishdan bularni hosildorligini o'rganamiz. Bizni oldingi yaratgan navlarimiz hammasi suv bemalol edi. Sho'rlanish yo'q edi. Ham bizni o'simliklarning bo'yi hammasi asosan baland. Endi u paytda aholi soni juda kam bo'lgan. 30-35 sentner hosil bemalol yetgan. Endi aholi 37 million kelyaptimi? U 20-15 million aholi qatdayu buni. Shuning uchun endi bitta tup o'simlik 2-3 barobar ko'p hosilni ko'tara olish kerak. Ana shuning uchun bu yerda bizni o'zimizni seleksiyadagi talablarimiz bugungiga to'g'ri kelmayapti. Mana shuning uchun dunyoni eng sholichilik bilan rivojlangan mamlakatlardan navlar olib kelindi. Olib kelinib, mana bularni hammasi ekib o'rganilyapti. Endi mana bu yerda o'zida sizlarga ko'rinib turibdi. Mana bizni navlar
mana o'sha chet eldan kelgan navlarimiz asosan bizga qanaqa navlar kerak? Tez pishadigan. Tadqiqotlarimiz ko'rsatyapti. Demak, bu yerda Xitoy, Janubiy Koreya hamda Vietnam cholichilik bo'yicha xalqaro markazlarni ma'lumotlarini hammasidan hali eng bizga sharoitga to'g'ri keladigan navlarni olib mana hozir biz fermerlarga, dehqonlarimizga xuddi shu sharoitni o'zida bizni navlarga nisbatan 1.5-2 barobar hosil beradigan navlarni hali topish. Ana endi bularni o'zimizni navlarimiz bilan bizni issiqqa, sho'rlanishga chidamli qismini chatishtirib yangi navlar yaratish. Bu borada prezident alohida hali qaror qabul qilganlar, farmon bor hamda buni qo'llab-quvvatlash uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilgan. Yana bir e'tiborli jihati mana shu sholichilik ilmiy tadqiqot instituti tomonidan mamlakatimiz va Vietnam davlati bilan hamkorlik ham yo'lga qo'yilgan. Aynan Vietnam davlatidan mana mutaxassislar kelib, ish olib boryaptilar mana shu tajriba uchastkalarida. Ular bilan suhbatlashib, qanday natijalar, yangiliklar haqida bilib olamiz. Vietnam Forum Vietnam we work as mana biz Vietnam qishloq xo'jaligi vazirligidan tashrif buyurdik. Biz bu yerga kelishimizda asosiy maqsad shu fermerlarni ishini yengil qilish, yangi texnologiyani joriy qilish asosida ishchi kuchini tejash hamda sholdan yuqori hosil olish texnologiyasini joriy qilish. Asosan biz bu yerda 2022 yilda biz 3 tajriba olib bormoqdamiz. Birinchi tajribamiz bu Vietnam sholnavlari bilan hamda mahalliy sholnavlarni o'zaro ekologik sinash, yangi sortlar yaratib, yuqori hosil beradigan, qisqa muddatda pishadigan hamda sifati yaxshi sholnavlar hamda guruchlar yetkazib berishdan iborat. Ikkinchi olib borilayotgan tajribamiz bu fermerlarni 1 gektarga sepadigan sholi urug'ini me'yorni qisqartirish, ya'ni bu yerda biz tajribalarda ko'rdikki, fermerlar 1 gektarga 170 kg miqdorida urug' separ ekan. Bizda qo'llaydigan texnologiyamiz asosida 100 gektar urug' qo'llab turib, sholi urug'ini qo'llab turib, yerdan yuqori hosil olish texnologiyasini joriy qilishdan iborat. Bu bo'yicha biz tajribalarimiz olib borilmoqda. Bugun kelib, mana hozir 10 sotlik yerga maydonga tajriba qo'yganmiz. Keyingi yillarda bu maydonni kengaytirib, ham urug'dan tejaymiz, ham hosildorlik yaxshi ko'rsatishlari keladi. Hamda bu texnologiya orqali fermerlar sholda uchraydigan kasallik hamda boshqa zararkunandalardan himoyalangan, ya'ni xoli bo'ladi. Uchinchi qo'llaydigan texnologiyamiz bu mexanizatsiya yordamida ko'cha usulda sholi yetishtirish. O'ylaymanki, biz mana shu joriy qilyotgan texnologiyalarimiz, fermerlarga beradigan bilimlarimiz orqali O'zbekiston sholichiligi kelajakda yana ham rivojlanib, fermerlar ko'proq hosil olishiga ishonamiz. Mana ko'rgazmalarda, mana shu seminarda sholini yetishtirishda zarur bo'ladi texnikalar ham qo'yilgan. Mana bu sholi ko'chatini ekadigan maxsus texnika, mana bu yerda sholini o'rish uchun maxsus texnikalar qo'yilgan. Va yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Aynan sholichilikda agrotexnika ham muhim hisoblanadi. Bu borada mana bizda suhbatdoshimiz bor. Biz endi bu navlarni hozir bu yerda bizda laboratoriyamizda chatishtirish ishlari olib borilyapti. Biz chatish davomida nav yaratib, ularni agrotexnikasini yanada bir rivojlantirishda 100 kilodan gektariga 120 kilodan 150 kilodan o'rtacha hisobda 120 kilodan olib buni hosildorligini sinab ko'rmoqchimiz. Xorijiy navlarni mahalliy navlarga solishtirib sinab ko'rmoqchimiz. Hamza aka, mana sholichilik ilmiy tadqiqot institutlari tomonidan mana aytyapmiz, bir nechta loyihalar, yaxshi ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Aynan mana shu Xorazmda amalga oshirilayotgan ishlar, masalan, o'tgan yil ham bu borada tajribalar qilindi. Bu yil bilan solishtirganda qanday bir yangiliklar bor? Mana hurmatli prezidentimizning ilk bor Xorazmga tashrif chog'ida shu sholichilik ilmiy tadqiqot instituti Xorazm filialini tashkil etish to'g'risida topshiriqlar berdi. Mana shu 2019 yil 17 aprelda vazirlar mahkamasining 327 sonli qarorini asosan mana sholichilik ilmiy tadqiqot instituti tashkil topdi. Shundan buyon ana mana hozirgi davrgacha 3 yil bo'lyapti. Filialimizda asosan xorijiy va mahalliy navlarni yigib mana shularni Xorazm tuproq qilib ishlaydigan mos keladigan istiqbolli qora hosil beradigan xorijiy navlarni shulardan tanlab olib hamda o'zimizni mahalliy sotlar bilan chatishtirish ishlarini olib boryapmiz. Aytadigan bo'lsa, Xorazmda o'zi 80-82 yillari tajriba qo'yilib, avangard nav yaratilgan. Mana hurmatli prezidentimizning tashabbusi bilan mana sholichilik
filiali təşkil qılındı. 2019-cu il. Yani şundan bir yana biraz bizə də Xitay, Vietnam, Koreya, İndiya, İndoneziya növlərini tərcümə edəlimizə sınav görməkdəmiz. Bu əsasən hazır bunu ötken yıl harici növlərini, məhəlli növlərini çatıştırıb ötken yıl 38-də kombinasiya qıldıq. Onda o 15 minlə gül çatıştırıb bu yılga F1 kılıp tercih ilk görevimiz o çatıştırgan övlerimiz. Bana bir 2022 yıl 35'de kombinasiya kılıp 20 milyon artık gül çatıştırganımız. Demek şalışılık sahasında hem katta ijobiy neticeler var. Yani sahaya inovasyonu alıp giriş, ilim bilen yandaşıp yangi serhasıl navlarını yaratışge etibar karatılmaqda. Olayımız ki bu albatta yakın kullarda ijobiy samarasını beradi.